hiç kaçan 0 paytada hiç kimden bari yardım söylemeydi. Ko'pchiligi qizuv bo'lmaydi. 0 holatiga. Yordam berish maqsadida boshqa minusga kirib ketgan odamga. Lekin sizni bo'lmoqqa o'sishingizga ishonib turib, sizni 0 nuqtadan hech kim sizga hali qanday yordam bergisi kelmaydi. Bilmadim, men o'zimni juda qizuv emas, ko'p ko'rganmiz. Razochirovanie deydi-ku. Shu narsalar ko'p bo'ladi, ketkizgan vaqtimga deysiz-ku. Shuncha birinchi bitta o'sha mashinada qotdi maqsad qo'ygan bo'lsangiz, hech bo'lmasa o'sha 100dan birini bo'lsa ham qilib sizni muvaffaqiyatingizni ko'rib chetdi turgan odam sizga qiziqish bildirishi kerak.